Endi siz rasman avtobus haydovchini ishlayotgan yoki avtobusni yo'liga chiqib yuborsangiz, jarimangiz moshina yozilib keladi. Hurmatli yurtdoshlar, assalomu alaykum barcha hurmatli yurtdoshlar va vatandoshlar, kanalimizga obuna bo'lib, video ostida like bosib qo'ysangiz, endi siz A polosadagi qoldirib ketilgan avtomobillar, avtobuslar va bir tekisda jarima urib ketishga boshlab yuborilibdi. Rasman avtobus haydovchisi ishlayotgan kamerani isboti bilan ko'rsatibdi. Bu barcha haydovchiga tanishlarga tarqatib qo'yamiz. Endi siz A chizig'i borgan burchakda avtobus yurish uchun mo'ljallangan A polosasi bor mashina yo'lagidan yurib qo'ysangiz, sizga yengil avtomashina bo'lsa, albatta jarima kelib tushadi. Bu video tarqatib, yaqinlarimizga pozitsiya qilib yetkazib, sahifamizga obuna bo'lib, video ostida like bosib qo'ysangiz, ma'lumotlarni o'tkazmasdan kuzatib borishingiz mumkin.